I am in my second term. It has been an extraordinary privilege for me to serve. Men ikkinchi muddat prezidentlik qilmoqdaman. AQSh prezidenti sifatida xizmat qilish o'ta oliy imtiyozdir. Bundan ko'ra qiziqroq yoki g'ururlanadigan ishni tasavvur qila olmayman. Ishimni juda yaxshi ko'raman. Lekin konstitutsiyamizga muvofiq ortiq saylovlarda qatnasha olmayman. I actually think I'm a pretty good president. I think if I ran, I could win. O'ylaymanki, juda yaxshi prezidentman. Va agarda saylovda qatnashadigan bo'lsam, yutib chiqishim mumkin. Lekin qatnasha olmayman. Xullas, Amerika uchun hali ko'p narsani qilishim mumkin. Lekin qonun bu qonun. Va hech kim qonundan ustun bo'lmasligi kerak. And no one person is above the law, not even the president. Hatto prezident ham. Rostini aytsam, prezidentlikdan keyingi hayotimni kutmoqdaman. Yonimda shuncha xavfsizlik xizmatchilari bo'lmaydi. Bemalol yayov yura olaman. Oilam bilan ko'proq bo'laman. Vatanga xizmat qilishning boshqa yo'lini topaman. Shuning uchun nima uchun ba'zilar ko'proq qolishga intiladilar? Tushunmayman. The point is, I don't understand why people want to stay so long. Especially when they've got a lot of money. When a leader tries to change the rules in the middle of the game just to stay in office. Agarda rahbar lavozimida qolish uchun o'yinning o'rtasida qoidalarni o'zgartira boshlasa, bu beqarorlikni keltirib chiqaradi. Ba'zi rahbar men millatni birlashtirib turgan yagona shaxsman deydi. Agar bu rost bo'lsa, demak, o'sha shaxs haqiqiy millatni yarata olmabdi. Davlat to'ntarishlari va qudratni noqonuniy yo'lda egallashni qoralagan holda Afrika xalqlari rahbarlar muddat va konstitutsiyaga rioya etishlarini talab qilishlari lozim. Hech kim umrbod prezident bo'lmasligi kerak.